Tarix milliy sertifikat bo'yicha savollarimizni davom ettiramiz. Aynan bugun sizlar bilan xronologiyani ko'rib chiqamiz. Aynan bu savol ko'pchilik milliy sertifikat ishlovchilari aynan bu savolda qiynalishadi. Kelinglar buni qanday ishlash kerakligini ko'rib chiqamiz. Xo'p, birinchi bu savollarni o'qib chiqib, xronologik ketma-ketlikda biladigan yillaringizni yozib chiqasiz. Masalan, birinchisini yozamiz. Ma'mun ibn Muhammad Gurgan shahrini poytaxt qilib belgilandi 995-yilda. Somoniylar davlati poytaxt Buxoroga ko'chirildi 888-yilda. Qoraxoniylar davlati ikkiga bo'linib ketishi 1041-yilda, Tohiriylar davlati poytaxti Nishopurga ko'chirilishi taxminan 830-yillarda. Xorazm turkman va qipchoqlar tomonidan bo'ysundirilishi 12-asrda, Mo'g'ullar tomonidan Sharqiy Turkiston va Yetisuvni egallanishi esa 1218-yilda. Ana endi xronologik ketma-ketlikda eng kichigidan kattasiga qarab joylashtirib chiqamiz. Birinchisi, demak, Tohiriylar davlatining Nishopurga ko'chishi 4 bilan boshlanadigan. 4 bilan boshlanadigan savollar bizda ikkita. Har doimgi uslubdan 50-50 uslubidan foydalanamiz va bizda javob topish osonlashdi. Keyingisini ko'rib chiqamiz. Ikkinchisi qaysi bo'ladi? 4 2 bilan boshlanadigan, ya'ni 888-yilda va bu yerda 2 bilan boshlangani faqat bitta. Bunda esa 3 bilan boshlanyapti. Bu yerda esa 1011-asrga o'tib ketyapti. Shuning uchun to'g'ri javob bizda C va siz ham mana shu uslublardan foydalanadigan bo'lsangiz, milliy sertifikatda yuqori ball olasiz va bu kabi savollarni Telegram kanalimda kuzatib borishingiz mumkin.